Уважаемые наши подписчики, вновь вас приветствует цветочный дом «Сирень». Мы находимся в Махалле Гульмир, где празднуют свадьбу, а именно жених Фирдаус и наша невеста Юльдуз. И, конечно, дорогие друзья, от имени Мазройти, Абдуджаббор, Акимы поздравляем наших молодожен, вот эти прекрасные цветочки, нашим любимым мамам, вот этот франкетап нашему дому Джону, вот это мишка нашей прекрасной невесте и вот этот букет тоже нашей невесте. Так что, дорогие друзья, мы заходим внутрь, поехали. Albatta biz sening gullar do'konidan yetib keldik. Mana shunday ajoyib kunlarda kelin kuyovlarimizni tabriklash uchun. Keling mana shu fursatdan foydalanib ikkala farishtalarimizni, oyijonlarimizni taklif qilsam. Maysara oyijonimiz hamda Zibo oyijonimiz sizlar bormisizlar? Agar malol kelmasa agar onajonlarimizni badiiy sahnamizga taklif qilsak, hamda ulardan ham ajoyib bir tabrik so'zlarini ularga yo'llasak. Bugun bayram, bugun to'y tantana, bugun xursandchilik kuni. Bugun eng yaqin insonlar yig'ilishgan ekan, yana bir bor kelin kuyovlarimizni chin yurakimizdan tabriklaymiz. Assalomu alaykum deymiz, marhamat deymiz. Kelinimiz Yulduz oyini oyijonlari, Maysaro opajonimiz hamda Firdavs jonni oyijonlari, Zibo opajonimiz. Yaqinroq kelasiz. Assalomu alaykum. Maysaro opajon, assalomu alaykum. Zibo, to'ylarni muborak bo'lsin deymiz. Bugun bayram, bugun to'y tantana, bugun ajoyib kecha ekan. Mana shu ajoyib kunlarda eng yaqin insonlaringiz yig'ilgan to'ylar muborak bo'lsin. Xudo xohlasa mana shu uyda, mana shu xonadonda faqatgina to'ylar bo'lmasin, boshingiz to'ylardan chiqmasin deymiz. Ilohim, Xudo o'zi sizni panohida asrasin deymiz. Farzandlaringiz baxtiga hamisha sog' salomat yuring onajonimiz. Bejizga tushmaydi, onajonlarimiz farishta misol. Har bir inson, har bir farzand onasini hurmat qilmasa, albatta ado bo'ladi. Shuning uchun onajonlarimiz jannat misol deydi. Albatta, bejizga tushmaydi, onalarning oyoqlari ostida jannat deyishadi. Shuning uchun boringizga shukr deymiz. Hech qachon qayg'urmang, hech qachon yig'lamang, hech qachon albatta g'amga cho'kmang deymiz. Chunki bugun ajoyib kun. Bugun mana shunday farzandlaringizni ajoyib kunlari, ya'ni to'ylari muborak bo'lsin. Yoshlarimizga, Yulduz Jonga, albatta Firdavsbekka biz nima tilaymiz? Hech qachon yiqilmasin, hech qachon qoqilmasin, hech qachon yig'lamasin. Agar mabodo bu hayot deydilar, qoqilsa faqat pul va omadga qoqilsin deymiz. Agar mabodo yiqilsalar, faqat eng yaqin insonlarni bag'riga, sizni bag'ringizga yiqilsin deymiz. Agar mabodo yig'lasalar, bu baxt va sevinch ko'zlashlari bo'lsin deymiz. Ilohim, yomon kunlar bo'lmasin. Xudo xolasa, xudajonlarimiz, ya'ni Maysaro opajonimiz kelgusi yil mana shu xonadonga birmas ikki beshik tashrif buyuradi. Chunki kelgusi yil mana shu yoshlarimizga qo'shaloq albatta farzandlar Xudoyim taolo albatta beradi. Hasanjon, Husanjon oilada mana shunday ajoyib beshik to'ylar qilinglar. Biz san'atkorlar esa hamisha xizmatda bo'laylik. Jo'raydomot hamja budagi tuni yaqta ma'lum qilayotgan Hasletovga albatta biz kelinimizni albatta qarindoshlari hozir uzoqdalar, uzoq safarda, ya'ni Masro opajonimizdan, Manzura opajonimizdan, Abdujabbor ukajonimizdan mana shu kelin kuyovlarimizni tabriklaymiz. Ularga uzoq umr, sihat salomatlik hamda nek niyatlari bor bo'lsa mana shu niyatli tilaklarga hamisha yetishiga tilakdoshimiz. Yo'llarim berk, men hamon esa izlanishda, hayot bo'ldi ma'nosiz, siz esa hayolimda misli oppoq qush, tushlarim faqat siz axingizda, bahor hatto rashqlar yuragimning to'ri.
o'rnidasiz. Onajon, ko'zlarim faqat yo'llaringizda, gullar gullay boshlaydi. Har qadam qo'yganingizda, kulganingizda esa qish bahorga aylanar. Sovuqdan meni asrab, hayotimni qutqarar. Qo'rqmang. Qo'rqmang, ijozat bering. Sizga yordam beray. Bu og'ir dunyoga o'zim sizga baxt ato etay. Netay so'z ojiz, sizni chiroyingiz betakror osmondagi farishta. Ko'nglingiz bebobon. Orzuyim yagona, nigohingizni bir ko'rish va hayot davomida mehringizni saqlab qolish. Agar bu tush bo'lsa, xohlamayman ko'z ochish. Men uchun azobdir bu dunyoda sizni yo'qotish, izlab topish qiyin va juda murakkab. Sevishim uchun kerak emas biron sabab, bitta yo'l. Sizni izlayman har soniya va har qadam. Sizni izlab topaman osmondagi farishtam, onajonim. Siz borksiz hayotim go'zal. Siz borksiz hayotim to'liq. Men eng boy badavlat inson, chunki meni onam bor. Onam bor, men o'zimni baxtli his qilaman. Onamsiz bu dunyo albatta nochorlikka. Hatto mol dunyo, pullarim, mashinalarim ko'p bo'lsa, yonimda onam bo'lmasa, bu hech narsa emas. Onam yonimda bo'lsa, hech narsam bo'lmasa ham, men o'zimni eng boy badavlat inson deb hisoblayman. Ilohim, onajonlarimizni albatta Xudoyimiz o'zi panohida asrasin deymiz. Onajonlarimiz, bugun xursandchilik bilan. Bugun hech qachon ko'z yosh to'kmanglar. Faqat Xudo xolsa, birinchidan so'ng Hasanjon, Husanjon tug'ilgandan keyin o'sha payt yig'lashimiz mumkin baxt ko'z yoshlari bilan. Bugun esa kulamiz hamda onajonlarimizga o'zimizni qarsaklarimizni ayamaymiz deymiz. Onajonlarimiz uchun bir maxsus guldastalarimiz bor. Albatta Mastura opajonimiz, Manzura opajonimiz, Abdujabbor, albatta o'kajonimiz nomidan kelinni albatta qona qarindoshlari mana shu ajoyib guldastalarni qarsaklar ostida qabul qilamiz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Hamisha mana shu gullarga qabr ochilib yuring deymiz. Aziz mehmonlar, bu hali hammasi emas. Bu onajonlarimiz uchun edi albatta. Birinchi navbatda onajonlarimiz uchun. Ikkinchi navbatda esa o'zimiz albatta farzandlarimiz uchun qilamiz. Albatta kelinimizga ham atalgan guldastalarimiz bor. Qon qarindoshlar nomidan Mastura opajon, Manzura opajon hamda Abdujabbor akajonimiz nomidan mana shunday ajoyib guldastalarni kuyovimizga berasiz. Kuyovimiz o'z keliniga albatta ato etadilar. Marhamat deymiz Firdavsjon. Mana shunday sizdek inson, qalbi pok inson bu dunyoda albatta o'rnini topadi. Ilohim, mana shu kelin bilan qo'sha qaray deymiz. Hech qachon yomon kunlaringiz bo'lmasin deymiz Firdavsjon. Ilohim, mana shu kuyov do'stlar, jirri domo hamisha sizning xizmatingizda bo'lsin deymiz. Albatta sizni ham Xudoim panohida asrasin deymiz hamda uyingizga nur olib kirgan, olib kirayotgan hamda baraka olib kirayotgan mana shunday ajoyib Qur'on kitoblarini ham joy namozlarini ham tasbihlar bilan qabul qilasiz. Gulduros qarsaklar bilan kuyovimizga topshiramiz mana shunday ajoyib sovg'alarimizni. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Ajoyib tilagimiz mana shu kelin kuyovlarimizga alohida sovg'amiz bor. Bir kichkina ayiqchamiz bor. Marhamat, ayiqchamiz badiiy sahnamizga olib chiqasizlar. Mana shunday kichkintoy ayiqchamizni ham kelin kuyovlarimizga sovg'a tariqasida yuboramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, mana shu onajonimiz, ya'ni Yulduzxon oyijonlari, Mastura opajonimiz, u kishi hozir ham uzoq safardalar, ya'ni to'rtlardan, u kishi nomlaridan ham mana shu yoshlarimizni tabriklaymiz. Ularga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Ilohim, mana shunday to'ylar davomli bo'lsin. Mastura opajonimiz juda ham qizlarni yaxshi ko'radilar. Uzoqda bo'lsa, hozir bilamizki, karantin, pandemiya davri, lekin bu o'tib ketadi. Hamma ish muqzarat. Hamma ish muqzarat. Eng avvalo Dilba nazik namigram. Hech, agar Dilba nazik kerak, agar
سال شده میمونیم. همین با خورسندی شود روزی نقص با منمون سندکارو آماده همیشه خدمتتان باشه. همین بگیم با یک بار از نامی همه مهمان های میزمان ها تبریک بکنیم. جرای داماد با الله خدا حضور مپرسیم اناوهی خشره اصلاح اتانا البته استایگی ها برا لیکن آنه جان نرم است جرای داماد حالی تو دوام میتر لیکن من چه شما اصول مگریتون شما با گفت نیست دیگه بیتون همین آنه جان رویا اناوین مادر رویا یعنگم بای اویتویا به این صحنه تکلیف کرده خشره با اصولی زیبا با نوبت داده تو یمانه دوام کنیم مرحمت دیماز بعد این صحنه مزگه عجایب سندکارمز خوشاباز خاننده جسور نرسکولو خوشتگی دیگه سندکارمز جان پارمز خمده این سند خوشتگی داره آنه جانرمز بشون کنده توی در مبارک ارسه دیماز موسیقی